بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بالاستعاذة من شر حاسد إذا حسد والصلاة والسلام على رسوله الذي حذر أمته عن ذلك وزجر وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة hammamizga ma'lum musulmonlarning ichida jamiyatda musulmonlarning xulqlari har xil bo'ladi. Salbiy illatlari bo'ladi, maqtaladigan xislatlari bo'ladi. Albatta hammamiz yomon xislatlardan poklanish, nafsimizni poklashga buyurilganmiz. Yaxshi xislatlarni kasb qilishga amr qilinganmiz. Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Astaizu billah. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بتحقيق أن نفسنا فوق لكان كش نجاة تابور. وأو نفسنا جناح لار بلان كوم بخار لكان كيمسة إسا الله نين رحمة دان نائمد بولور. يقارد ذكر قلب وتكان إلات لار مزدان بره حسد خصاب لند. حسد لغة برار نرسانة تيرسنة شلش yoki qirish ma'nosini anglatadi. Istilohda esa istilohdagi ma'nosini ulamolarimizdan Alloma Munoviy shunday degan ekanlar: Al-hasad tamanni zawala ni'matin an mustahiqin laha. Hasad ne'matga loyiq bo'lgan kishidan uni zavol bo'lishini umid qilishdir. Eng birinchi Alloh taologa nisbatan qilingan gunoh ham iblis tomonidan odam alayhissalomga kibr va hasad ila Allohning amriga isyon qilish bilan vujudga kelgan ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: Qola ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk qola ana khayrun minhu khalaqtani min narin va khalaqtahu min tin. Alloh aytdi: senga buyurganimda sajda qilishingga nima monelik qildi? U iblis dedi: men undan yaxshiman, meni olovdan yaratgansan, uni odamni esa loydan yaratding. Ulamolarimizdan Ibn Atiya rahimahulloh Alloh taologa birinchi qilingan gunoh hasaddir, u iblisdan sodir bo'lgan edi degan ekanlar. Qatoda radhiyallohu anhu ushbu oyat tafsirida Allohning dushmani bo'lgan iblis odam alayhissalomga Alloh taolo bergan izzat hurmatga hasad qildi va men olovdan, u esa loydan yaratilgan deb kibrlandi degan ekanlar. Ulamolarimizdan birlari: albatta hasad qiluvchi iblisga o'xshaydi, chunki u musulmonlardan Allohning ne'matlarini ketishi, ular orasida fasod ko'payish kabi shaytonga mahbub bo'lgan ishlarni talabida bo'ladi degan ekanlar. Yer yuzidagi birinchi qotillikning sababi ham hasad bo'lgan ekan. Odam alayhissalomning o'g'illari Qobil o'z ukasi Xobilni hasad qilib o'ldirgan ekan. Qur'oni Karimda bu haqda shunday deyiladi: Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Uning havoi nafsi birodarini o'ldirishni xush ko'rsatdi va u darhol uni o'ldirdi. Shu bilan u ziyon qiluvchilardan bo'lib qoldi deyilgan ekan. Hazrati Odam alayhissalomni o'g'illari Qobil tarafidan bu ish sodir bo'lguncha qadar yer yuzasida barcha insonlar itoatkor musulmon hollarda tinch totuv hayot kechirishgan ekan. Mana hozir ikkita rivoyatni, oyatni, hadisni ma'nosini o'rgandik. Hasad shunaqa yomon illat ekanki, ikkita birinchi bo'lib qilingan gunohga sabab bo'lgan ekan. Birinchisi Alloh taologa bo'lgan gunoh, birinchi gunoh itoatsizlik, iblis tarafidan amalga oshirilgan ekan. Ikkinchisi odam ota-ona farzandlari yerga tushib yurganda birinchi qilingan gunoh ham hasad tufayli bo'lgan ekan. Bu hammalarimizga hasadni naqadar yomon illat ekanligini bayon qiladigan holat.
Bugün kunda jamiyatimizda ham bu narsa bor, hammamiz bilamiz, oramizda bu narsa har xil holatlarda, har xil sohalarda namoyon bo'lib turadi. Aslida bu narsa islomni boshida avvalida mushriklar tarafidan ham kuzatilgan ekan. Mushriklar hasadchi bo'lishgan ekan. Bu haqda Alloh taolo shunday deydi. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناه ملكا عظيما يوكي أولار الله أز فضلدن برغن نيمتلار أجن أدملار حسد قلش أدم أخر بز إبراهيم نسلغة كتاب حكمت برب ينا أولارغة بيوك ملك هم أطاع اتكن إدككو. Bu oyatdan ma'lum bo'ladiki, ilm, hikmat, ya'ni kitob hikmat deyilyapti. Ilm, hikmat ham Alloh tarafidan beriladigan ulug' ne'matlar ekan. Dinimizda esa bunday ne'mat yetgan odamni ko'rganimizda unga hasad qilish emas, havas qilishga buyurilganmiz. Ana o'sha havas mazmunidagi hasad haqida Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar. La hasada illa fisnatayn. Rajulun ataahu Allahu Qur'anan fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wan-nahar. Wa rajulun ataahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wan-nahar. Ikki kishidan boshqasiga hasad qilish yo'q. Ulardan birinchisi Alloh Qur'onni ato qilgan va u uning haqqini kechayu kunduz ado qiladigan kishi. Ikkinchilari Alloh mol bergan va u molni kechayu kunduz infoq ehson qiladigan kishi. Mana shularga havas qilinar ekan. Bu hadis haqida Imom Jaloliddin Suyuti shunday deganlar. Hasad ikki xil bo'ladi. Haqiqiy va majoziy. Haqiqiy hasad bir kishidan ne'matni ketishini istash. Bu harom ekanligiga ulamolar ijmo qilishgan. Majoziy hasadni g'ibta, ya'ni havas deyiladi. Bunda ne'mat egasidan ketmasdan kishining o'zida ham bo'lishini orzu qilinadi. Dunyo ishlarida havas qilish muboh amaldir. O'zgalar qilayotgan toatlarni orzu qilish esa mustahab, ya'ni maqtalgan ishdir. Mana bu yerda hasad bilan havas orasidagi farqni tushunsak bo'ladi. Hasad bir kishidagi yetgan ne'matni o'sha kishidan ketib hasad qilyotgan odamga kelishi nazarda tutiladi. Bu albatta dinimizda qaytarilgan mana yuqorida Imom Suyutiyning gaplaridan bildik. Ulamolar hammalari bu narsani haromligiga ijmo qilishgan. Ya'ni ijmo bilan haromligi sobit bo'lgan. Havas bo'ladigan bo'lsa, havas bir kishiga yetgan ne'matni ko'rib, o'sha ne'mat u kishida qolishi bilan birga bizda ham havas qiluvchida ham shu ne'matni Alloh ato qilishligini umid qilishlik, orzu qilishlik havas bo'lar ekan. Dunyoning ishlarida birovga havas qilishlik muboh, ya'ni ruxsat berilgan ish. Havas qilsak zarari yo'q. Lekin ibodat, oxiratni ishida kimgadir havas qilishlik mustahab amal, ya'ni maqtalgan ibodatda, dinda bizdan ustun bo'lgan ne'matga erishgan odamlarni ko'rganimizda ularga biz havas qiladigan bo'lsak, bu maqtaladigan xislatlardan biri ekan. Imom Buxoriy va Imom Muslimlar Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilgan boshqa bir hadisda ham mana shu havas ma'nosidagi hasad zikr etiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la hasada illa fisnatayn rajulun ataahu Allahu malan fa sallatahu ala halakatihi fil haqq wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Hasad ikki narsada bo'ladi. Birinchisi, Alloh taolo bir kishiga mol dunyo berib, uni haq yo'lda sarflashga imkon ham beradi. Ikkinchisi, kishiga Alloh taolo ilm va hikmat beradi. U ilm va hikmatni haqqini ado qiladi va uni odamlarga o'rgatadi dedilar.
Mana bu yerda ham oldingi rivoyatda kelgan ikki xil ikkinchi, ya'ni hasad emas, havas ma'nosidagi maqtalgan hasad deb atalayotgan g'ibta haqida rivoyat kelyapti. Ya'ni bunda Alloh taolo kimgadir molni ne'mat qilib bergan, shu bilan birgalikda o'sha odamni molini haqni yo'lida infoq qilishni ham unga ne'mat qilib bergan. Mol o'zi ne'mat bo'lsa, uni haq yo'lda infoq qilish yana bir ne'mat ekan. Ya'ni o'sha narsaga o'zida kuch topib qila oladigan holatga keltirib qo'ygan. Ikkinchisi esa Alloh taolo kimgadir, ya'ni bir odamga ilm bilan hikmatni berar ekan. O'sha odam o'sha ilm bilan ilm hikmatni haqqini ado qilar ekan. U bilan hayotini o'tkazar ekan, uni o'sha narsani o'zidan boshqa odamlarga ham yetkazar ekan. Hasad, ya'ni yomon ma'nodagi hasad, yuqorida aytganimizdek, ne'matni boshqadan yo'q bo'lishini istashlik bo'lar ekan. Bu hasad shariatda harom qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hasad jamiyat ichidagi jamiyatni a'zolarini, musulmonlarni o'rtasidagi katta xavf-xatarligini bayon qilib, hattoki bu iymoniga putur yetkazishligi haqida ham hadisda marhamat qilgan ekanlar. Imom Nasoiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar. La yajtami'u fi jawfi 'abdin al-iman wal hasad. Bir bandaning ichida iymon bilan hasad jam bo'lmaydi. Ya'niki ichida hasadi bor odam iymoni haqida fikrlash kerak ekan. Alloh asrasin, hasad bo'ladigan bo'lsa, bu bizni iymonimizga putur yetkazadigan illat ekan. Yana bir hadisda Imom Tabaroniy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la yazalun nasu bi khayrin ma lam yatahasadu deb marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni modomiki hasad qilishmasa, odamlar yaxshilikda bardavom bo'ladilar. Ya'ni hasadni bo'lmasligi musulmon jamiyatida odamlarning orasida bir-biriga hasad bo'lmasligi ularni yaxshilikda turganliklarini dalolat ekan. Buyuk ajdodimiz Imom Abu Lays Samarqandiy rahimahulloh hasadning zararlari to'g'risida shunday degan ekanlar. Hasaddan zararliroq narsa yo'q. Hasad o'z egasiga 5ta uqubat keltiradi. Hasadchining g'am tashvishi uzilmaydi. Ya'ni doimo g'am tashvishda bo'ladi. Ko'ngli xotirjam bo'lmaydi. Ikkinchisi, uning ushbu g'am tashvishiga ajr kelmaydi. Ya'ni azob o'zi azoblanadi, nafsi xotirjam bo'lmaydi, lekin bu behuda holat, ya'ni uni orqasidan bu qiynoq, ya'ni bu holatidan, qiynalish holatidan hech qanaqa ajr savobga ega bo'lmaydi. Uchinchisi, xorlik olib keladi. Bu narsa borib-borib insonni xor bo'lishiga sabab bo'ladigan illat ekan. Alloh asrasin, to'rtinchisi, Alloh taolo unga g'azab qilar ekan. 5-inchisi unga tavfiq eshiklari yopilar ekan. Ya'ni hech bir yaxshilikka muvaffaq bo'lmaydigan holatga kelib qolar ekan. Yana bir boshqa o'rinda Imom Abu Lays Samarqandiy shunday degan ekanlar, 3 kishini duosi qabul bo'lmaydi. Birinchisi harom yegulik yeyuvchi, harom rizq yeyuvchi. Ikkinchisi doimo, ya'ni ko'p g'ibat qiluvchi inson. Uchinchisi qalbida musulmonlarga adovati va hasadi bo'lgan kishi degan ekanlar, Alloh asrasin. Endi muhtaram jamoat, dinimizda hamma yaxshi xislatlarga erishishi yo'li ko'rsatilgan. Qanday qilib ularni kasb qilish? Alloh asrasin, ba'zi bir yomon illatlar bo'ladigan bo'lsa, shu illatlarni davosi ham ko'rsatilgan. Shu qatorda hasadni ham hasaddan qutulishni ham yo'llari bayon qilingan. Bu haqda Imom Tabaroniy Horisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar.
Salasun lazimatun li ummati su'u zanni wal hasadu wat tiyaratu. Fa idza zananta fala tuhaqqiq wa idza hasadta fastaghfirillah wa idza tatayyarta famdi. Uch narsa ummatimda doim bo'ladi. Yomon gumon, hasad va shumlanish. Gumon qilsang yuzaga chiqarmagin. Hasad qilsang Allohga istig'for aytgin. Shumlansang yo'lingda davom etgin. Bu yerda hasaddan tashqari yana ikkita yomon illatlardan bo'lgan, musulmonning xulqida bo'lishi kerak, ya'ni bo'lmasligi kerak bo'lgan narsalarni ham davosini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib o'tgan ekanlar. Ya'ni ummatimda mana shu uchta illat doimiy bo'ladi. Lekin uni davosi ham bor. Birinchisi yomon gumon qilishlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam agar shunaqa yomon qiladi, gumon qiladigan holatga tushib qolsang, o'sha gumoningni tashqariga chiqarmagin degan ekanlar. Mana bu uni davosi bo'lar ekan. Ya'ni shayton doimo nafsni vasvasa qilib turadi. Kimnidir ko'ngliga yomon gumon keladigan bo'lsa, u narsani tashqariga chiqarmasa, shu bilan davo topar ekan. Ikkinchisi biz bugungi kungi mavzuimiz bo'lgan hasad ekan. Agar hasad qilsang, darrov Allohga istig'for aytgin degan ekanlar. Hasadni davosi istig'for bo'lar ekan. Ya'ni kimdadir bir ne'matni ko'rib, ko'nglingizda hasadga o'xshagan bir his tuyg'u paydo bo'ladigan bo'lsa, darrov astag'firulloh deyishingiz kerak ekan, deyishimiz kerak ekan. Uchinchisi shumlanish, ya'ni bir narsadan yaxshilik bilan tugamasligi, yomonlik bo'ladi degan narsa kelishlik odamni qalbiga, odamni xotiriga shu narsa kelishlik. Agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, uni tashab ishingda davom etgan. Ya'ni yomon bo'ladimi, yaxshi bo'ladimi, yomon bo'larmikin degan holat bo'ladigan bo'lsa, u fikrni tashaginda ishingga mustahkam bo'lgin degan ma'nodagi tavsiya bo'lgan ekan. Imom Abu Nuaym Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan qilgan boshqa bir rivoyatda esa kullu bani adama hasudun va la yadurru hasidan hasaduhu ma lam yatakallam bil lisan aw ya'mal bil yad. Ya'ni har bir odam bolasi hasadchi bo'ladi. Lekin u hasadni tiliga chiqarmasa yoki qo'li bilan o'sha hasadga amal qilmasa hasadchiga o'sha hasaddan hech qanday zarar yetmaydi deyiladi. Ya'ni hasad bo'lishligi bu tabiiy holat, inson bolasi borki, unda hasad bo'ladi. Boshqa rivoyatda inson bolasi borki, gunohkor bo'ladi deyilgani kabi hasad bo'ladigan narsa bu. Hasad bo'ladigan bo'lsa, o'sha hasadni tilida gapirmasa yoki qo'li bilan o'sha hasad uchun bir ish qilmasa, shu bilan hasad o'zini davosini topar ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimning suralari bo'lmuş Falaq surasida oxirgi oyatda shunday deydi. Ya'ni hasad qiluvchilarning hasaddan panoh tilashlikni buyuradi. Va min sharri hasidin idza hasad. Hasad qiluvchining hasadining yomonligidan panoh so'rayman deb aytgan deb amr qiladi. Bu hasad nafsoniy bir kasalliklardanligi, buni hattoki bugungi kungi tib ham o'rganib chiqqanligi, u insonni bugungi kundagi, ya'ni bu dunyoda, ya'ni oxiratdan tashqari bu dunyoda ham sog'lig'i uchun zararligini, u odamni tushkunlikka solib, oxiri xor bo'lishiga sabab bo'lishligini isbotlab turibdi. Hasadning yana bir davolari bo'yicha ulamolarimiz shunday deyishgan ekan, ya'ni hasadni davosi qanday bo'ladi deganda ulamolarimiz kim o'zida boshqalarga bo'lgan hasadni sezsa, unga qarshi taqvo va sabrni ishlatsin deyishgan ekan. Ya'ni hasadni davosi taqvo, Allohdan qo'rqishlik va o'sha holatga sabr qilishlik bilan bo'lar ekan. Shu bilan birga quyidagi omillarni ham ishga solish talab etiladi. Avvalo Alloh taolodan yordam so'rab, unga ko'p bog'lanish kerak bo'ladi. Ushbu illatdan xalos bo'lishga muvaffaq etishini umid qilib,
doimo Allohga iltijo qilish kerak bo'ladi. Islom shariatini, shariatini buyurganlarga, ko'rsatmalarga amal qilish ham hasaddan davolanishga sabab bo'ladi. Chunki shariatga amal qilishlik, mana hozirgi o'qigan duolarimizni hammasi oyatda, hadisda kelyapti. Unga biz amal qiladigan bo'lsak, albatta bu kabi illatlardan, hasad kabi illatlardan uzoqlashamiz. Qazoi qadarga iymonni mustahkamlash, ya'ni bu bo'layotgan narsa, birovga yetayotgan ne'mat ham, bizga kelayotgan bir holatlar ham hammasi qazoi qadardanligiga iymonimizni mustahkamlasak, bu holatdan chiqib ketishligimizga yordam bo'ladi. Hasadchining hasadi bu dunyoda o'zini salomatligiga zarar yetkazishligi, oxiratda esa Alloh taoloning g'azabiga duchor bo'lishligini yaxshi tushunib, uni o'ylashlik hasaddan qutulishga yordam bo'ladigan omillardan biri ekan. Eng asosiylardan biri o'limni ko'p eslash. Zero o'lim har qanday havoyi nafsni istaklarini parchalovchi omil hisoblanadi. Mashhur sahobalardan biri Abu Dardo radhiyallohu anhu odamlarga nasihat qilganlarida shunday der ekanlar. Ma aktsara 'abdun zikral mauti illa qalla farahuhu va qalla hasaduhu. Ya'ni qay bir banda o'limni ko'p eslasa, uning behuda xursandchiligi va hasadi kamayadi degan ekanlar. O'limni eslanadigan bo'lsa, bu o'tkinchi dunyo ekanligini, bu narsalar ya'ni foniy dunyoning matohi ekanligi yodimizda doimo turadi. Albatta, bu dunyoning matohlari o'tkinchiligini eslaganimizdan keyin behuda xursandchilik, birovdagi ne'mat, u ham o'tkinchi ne'mat. Unga hasad qilish, ya'ni hasad qilish u ham o'tkinchi narsa ekanligi ma'lum bo'ladi. Bu bilan Alloh taolo inshaalloh hasad tuyg'usini davolashga bizga bir omil qiladi. Alloh taolo hammamizni hasaddan, boshqalarga adovat qilishdan o'zi asrasin. Musulmon jamiyatini hamjihat holatda hayot kechirmoqligini muyassar qilsin. Xo'p, muhtaram jamoat, bu mavizamizni davomida yana bir illatlar, hozirgi kunda ba'zi hududlarimizda tarqalib qolgan illatlarni birini o'rganamiz. Undan qutulish yo'llarini, u haqidagi shariatimizni, ta'limotlarini birgalashib o'rganib chiqamiz. Bu illat turli hayvonlarni urushtirish. Bu albatta jamiyatimizda bor narsa. Alloh jamiyatimizni bunday illatlardan o'zi poklasin. Dinimizda turli hayvonlarni urushtirish, bu o'yinlarga pul tikib qimor tashkil qilish, hatto uni tomosha qilish ham taqiqlangan harom ish hisoblanadi. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhu shunday deydilar. Naha Rasulullah sallallohu alayhi va sallam anit tahrish baynal bahaim. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadis qilgan rivoyatda imom sahobiy Ibn Abbos radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayvonlarni bir-biriga gijgijlash, ularni urushtirishdan qaytardilar degan ekanlar. Bu hadis sharifning sharhida muhaqqiq olim Mulla Aliyul Qori shunday degan ekanlar. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hayvonlar bir-birini shohlashi, tishlashi, bosib yanchishi yoki o'ldirishi uchun ularni gijgijlash, urushtirishdan qaytardilar. Nihoya kitobida hadisdagi tahrish hayvonlarni bir-biriga gijgijlash deyilgan. Ya'ni hozirgi o'rgangan hadisimizdagi tahrish gijgijlash ma'nosidagi gap ekan. Tuya, qo'chqor, xo'roz, fil va buqalarni bir-birlari bilan urushtiriladi. Buqa va sherni ham bir-biriga gijgijlanadi. Hayvonlarni bir-biri bilan urushtirish mumkin emas ekan,
odamlarni bir-biri bilan urushtirish undan ham yomonroqdir. Odam urushtirish ayrim shaharlarda ko'p uchraydi. Bu hadisni Imom Termiziy va Abu Davudlar rivoyat qilgan degan ekanlar. Avunul Ma'bud kitobida bu haqda shunday deyilgan. Hayvon urushtirishdan man qilishning sababi hayvonlarga hech bir foydasiz, balki o'yin uchun azob berish va qiynashdir. Ya'ni bu shariatimizda qaytarilgan ish. Befoyda hayvonni o'ldirishga ham ruxsat yo'q. O'zi halol bo'lgan hayvonni ham, harom bo'lgan hayvonni ham zarari bo'lmasa behudaga o'ldirishga ruxsat yo'q. Bu yerda esa o'yin uchun, ko'ngil xushi uchun ularni bir-biriga gijgijlab urishtirib azoblash albatta harom hisoblanadi. Bu hayvonlarni urishtirish haromligi haqida Xalqaro Islom uyushmasi qoshidagi, Robidatul Alamil Islomiyni qoshidagi Islom fiq akademiyasida ham fatvo chiqqan ekan. 1987-yil, 1408 hijriy sanani Safar oyida bo'lib o'tgan 10-chi davra majlisida qat'iy fatvo berilgan ekan. Hayvon urishtirishning haromligi aniq bo'lgani kabi o'rtaga pul qo'yib urishtirish yoki tomoshabinlar pul bilan garov bog'lashlarini ham haromligi aniq deyilgan ekan. Dinimizda hayvonlarga ham sababsiz ozor, aziyat va azob berish mumkin emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hayvonlarning ham huquqlari borligini asoslab berganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yuz qismiga tamg'a bosilgan bir eshakni ko'rib, bunga tamg'a urganni Alloh la'natlasin degan ekanlar. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning hadislarda keladigan la'nat, o'sha ishni qilgan odamga aytilgan la'nat shu ishni naqadar qabihligini, yomonligini ko'rsatadigan bir narsa bo'ladi. Undan tashqari hayvonlarni musla qilish, ya'ni tirik hayvonni bir a'zosini kesib olishlikdan ham qaytarilgan ekan. Bundan kelib chiqadiki, hayvonlarga azob berish, ularni azoblash, ularga shafqat qilmaslik shariatimizda og'ir jinoyat hisoblanadi. Shu shafqatsizliklardan biri hayvonni qamab qo'yib, ochlikdan uni o'lishiga olib borish. Bu ham harom. Hadis sharifda bir mushukni qamab qo'yib qiynagan ayolni azoblanish haqida xabar berilgan. Imomi Buxoriy rivoyat qilganlar. Yana bir hadisda, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarining birida eti suyagiga yopishib ketgan tuyani ko'rib qoladilar va bu tilsiz hayvonlar to'g'risida Allohdan qo'rqinglar. Minishga yaroqli qilib mininglar, yeyishga yaroqli qilib yenglar deb marhamat qilgan ekanlar. Bu rivoyatni Imom Abu Davud keltirgan ekanlar. Ya'ni hayvon bir e'tiroz bildirmas ekan deb uni haqqini poymol qilishlik durust emasligi, uni haqqida Allohdan qo'rqishga chaqirib turib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam minishga yaroqli qilib mininglar. Minadigan bo'lsanglar o'sha holatda uni tarbiyasini qilinglar. Sizlarni ko'taradigan holatda bo'lsin. Yeyishga yaroqli qilib yenglar, boqib semirtirib halol pok qilib yenglar degan ma'nodagi gapni aytgan ekanlar. Bu degani, ya'ni nima, har bir hayvon o'zi qanaqadir bir xizmat uchun xalq qilingan. Alloh taolo o'zi xalq qilishda shunga moslab qo'ygan. Shu nuqtai nazardan ulardan manfaatlanishimiz kerak bo'ladi. Hattoki minish uchun xalq qilingan hayvonlarni ularga bo'lgan muomalada ham haddan oshmaslikka buyurgan ekanlar. Ulovlaringiz ustini minbar qilib olishdan saqlaninglar deyilgan ekan bir hadisda Imom Abu Davud rivoyat qilgan. Buni ma'nosi o'zi minish uchun yaratilgan hayvon. Lekin uni ustiga minib olib, ya'ni minib yurishga hojatingiz yo'q. Kimnidir kutib turibsiz yoki uni ustiga bir narsani yuklab qo'ygansiz, uni yukki ustida turishdan foyda yo'q. Shunday holatlardan ham qaytarilgan ekan.
Ya'ni zaruratsiz uni ustiga minib olib o'tirishlik, uni ustiga ming yuk yuklab qo'yishdan ham qaytarilgan ekan. Hadis shariflarda tirik jonzot, tovuq, qo'y, eshki kabi jonzotlarga o'q otishga nishon qilib olishdan ham qaytarilgan ekan. Bu borada biz uchun halol qilingan hayvonlar bor, go'sht halol qilingan. Ularga bo'ladigan munosabatimizda ham mehr-shafqat yuzasidan muomala qilishligimiz talab qilinadi. Xususan so'yishi, go'shti iste'mol qilinadigan hayvonlarni oldida hayvonni yotqizib qo'yib pichoq chaqlash yoki uni so'yishda pichoqni o'tkir bo'lishligini talab qilinishligi, boshqa hayvonni yana bitta boshqa hayvonni oldida so'ymaslik darajasida, ya'ni mehr shafqatga buyurilgan ekan. Bu haqda qo'yni yiqitib qo'yib pichog'ini qayrayotgan bir kishini ko'rganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni bir necha marta o'ldirmoqchimisan deb tanbeh bergan ekanlar. Ya'ni hayvon yotibdi, ro'parasida pichog'ini chaqlayapti. O'sha ham hayvonga ozor bo'ladi. Shundan ham qaytarilgan ekan. Demak, ochiq-oydin zarar yetadigan holatda, ularni azoblaydigan holatda muomala qilishdan qaytarilganligi bundan-da aniq bo'ladi. Alloh taolo hammamizni o'zini yaratgan mahluqotlarga bo'ladigan munosabatlarda shariatimizga muvofiq hayot kechirmoqligimizni, shariatimizni buyruqlarini amalga oshirmoqligimizni Alloh o'zi muyassar qilsin, o'zi yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.